Salam dostlar. İngiliz elementar kitabımızdan 26. sınıfımızda hoş geldiniz. 26. sınıfımızda modal fiillerden may ve might modal fiillerini o'rganamiz. Bularning umumiy tarjimasi mumkin degan ma'noni bildiradi. Modal fiillerini bundan oldingi sinflarimizda o'tganmiz. Unga ko'ra demak bular shunday so'zlarki, aynan asosiy fiilning ma'nosiga ma'no qo'shadigan fiillar, ya'ni qo'shimcha. Xo'p, demak, ovqatingizga murch yoki yoki yana qo'shimcha shuni ziravorlar qo'shasiz-ku. Aslida ular aynan ta'mini, masalan, ta'mini yanada kuchaytirish uchun, lekin o'zi ovqatning ta'mi bor. Uni yanada kuchaytirish uchun qo'shasiz-ku. Xuddi shunday, demak, bizning asosiy fe'limizni ma'nosini kuchaytirish uchun yoki qandaydir qo'shimcha ma'no mazmun berish uchun aynan biz modal fe'llarni qo'yar ekanmiz. Modal fe'llardan may. May bu mumkin degan ma'noni beradi. Ya'ni siz biror bir ish harakatni bo'lishi mumkin, balki har ehtimolga qarshi buni o'ylagan vaqtingizda ishlatasiz. Masalan, aytibdi: "I may go to Paris." Men balki Parijga boraman. Lekin men Parijga borishim uchun hech qanday hozircha, demak, aniq bir faktlarim yo'q. Masalan, Parijga borish uchun fransuz tilini bilmayman yoki qarindoshim yoki biror bir tanishim umuman. Balkim borib qolarman. Hayotda haqiqatda qazo qilsa. Aynan mening sinonimi bu might ekan. Demak, might ham mening sinonimi ekan. Ikkalasi ham bir xil holatda ishlatar ekanmiz. It may rain, balkim yomg'ir yog'ar degan holatda ishlatyapti. Lekin bilasizlar, qora bulut bo'ladigan bo'lsa, u to be going to edi. Buni oldingimizda o'rganganimizda. Xo'sh, may va might'dan keyin ko'ryapsiz, ya'ni verbning o'zi, ya'ni verb birning o'zi kelar ekan. Ya'ni may go, might go, may play shu xuddi shu ko'rinishda. Agarda inkor so'zini, demak, not inkor yuklamasini, ya'ni gapni inkor qilmoqchi bo'lsangiz, siz unday holatlarda, demak, not inkor yuklamasini may'dan so'ng qo'yar ekansiz. Ko'rasizmi, may'dan so'ng qo'yamiz. Endi bu yerda e'tibor bering. Yordamchi fe'l hech qanday shart emas bizning gapimizni inkor qilishimiz uchun yoki hatto so'roq qilishimiz uchun ham bizga yordamchi fe'l shart emas. Shunchaki, demak, biz modal fe'li aynan yordamchi fe'lning qisman vazifasini bajaradi. Qisman deyman, to'liq emas. Demak, qisman degani mana shu yerda not inkor yuklamasini o'ziga yuklay oladi yoki oldin egadan oldinga o'tib gapni so'roq qilib bera oladi. Xo'sh, demak, qachon ishlatilishini bildik. Masalan, aytayapti: "I might go to the cinema this evening." Balkim men, demak, kinoteatrga bugun kechqurun borarman. Aniq emas bu yerda. "I going out tonight." Siz ko'chaga chiqmoqchimisiz? "I might." Balkim chiqarman, deyapti. Demak, aniq emas. Albatta, bundan oldingi, demak, anonimizda quyidagi ko'rinishda o'rgangandik. Ya'ni present continuous for the future. "I am playing tennis tomorrow" degan gapni aynan shu gapni ko'rgandik. Unga ko'ra u rejalashtirilgan, aniq bajarilishi, demak, aniq bo'lgan holatlar uchun ishlatar edik. Lekin "I may play tennis" deyapti. Bu yerda rejalashtirmagan, balkim deyapti. Masalan, men sizga aytaman: "Ertaga marojni yeysizmi?" Javob bering o'zingizga. Javob berasiz: "Balkim marojni yerman, balkim yo'q." Demak, ko'rasizki, aynan mana shu narsamiz, demak, bizning modal fe'limiz may'da ishlatilishi ekan. Xo'sh, may'ning inkor shakli may not yoki might not ko'rinishda bo'lar ekan. Xo'sh, so'roq ko'rinishi mana ko'rasizki, demak, egadan oldingiz o'tadi. May, demak, smoke, men sigaret chaksam bo'ladimi? May I sit here? Men shu yerda o'tirsam bo'ladimi? Yes, of course, albatta. Endi savol tug'iladi: may bilan might'ning nima farqi bor? May bilan might'ning elementar darajada hech qanday farqi yo'q. Keyinchalik albatta buni o'rganamiz. Ozgina bir-biridan farqi bor. Qisman, xo'p, qisman, demak, may might'ning might may'ning o'tgan zamon shakli deyiladi va u haqida keyingi darslarimizda ko'rib boraveramiz. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, mashqlarni albatta bajarib qo'ying.